Emek koyulgen nocoyu kadem, hatalikler uçun tavbasıge tayangen pallada ise anca keç buladı. Ama bazı buralar, kımgır işinin akıbatı nima bilen yakullanışını bile durup, ongli ravşta cinayetki kol uğradılar. Bunday kimselerin kılmışını ise asla aklap olmaydı. Andijon viloyati Bostumanda yaşovchi bir ayolning qotillikka qo'l urgani bugungi ko'rsatuvimiz mavzusidir. Yanlışımdan pişeyman mı? Yilning 8-avgust kuni Bostuman ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli G'allakor ko'chasida yashovchi Akram Habibullayevning uyida yong'in kelib chiqib, uy egasi Akram Habibullayev kuyib qolibdi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi voqea joyiga yetib borib, ro'y bergan yong'in holatiga oydinlik kiritdi. 2017-yil 8-avgust kuni Bostuman prokuraturasiga tuman ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismidan berilgan xabarga ko'ra, yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'ini G'allakor ko'chasida yashagan 1952-yilda tug'ilgan Habibullayev Akramjonning murdasi yashash xonadonida yongan holatda topilganligi haqida xabar kelib tushgan. Mazkur xabarga asosan tezkor tergov guruhi tuzilib, voqea joyi va murda ko'zdan kechirilganda Habibullayevning murdasini bosh qismida tan jarohatlari mavjudligi aniqlangan va shu kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi J bandi bilan jinoiy ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazishga kirishilgan. Tergov guruhi jabrlanuvchi Akram Habibullayevning shaxsiga oid ma'lumotlarni aniqlash barobarida u bir necha yildan beri surunkali ichkilikka rojo qo'yib, oilasida doimiy ravishda janjal to'polonlar qilib kelgan. Uning ichkilik illatiga mubtalo bo'lganidan, kundan kunora urush janjal qilishidan bezib ketgan turmush o'rtog'i Shodmonoy Habibullayev ham uni tashlab ketadi. Hech qayerda ishlamaydigan Akram Habibullayev har kuni ichib kelib, goh o'g'li Ulug'bek bilan, goh kelini Muyassarxon bilan bo'lar bo'lmasga janjal qilib, holi joniga qo'ymaydi. Odatiy to's-to'polonlardan to'yib ketgan kelin ham bir necha bor ota uyiga ketib qoladi. Doimiy ichkilik ichib kelardi qaynatam. Doimiy janjal bo'lgani uchun biz bahorda uydan chiqib ketib dalada kapa qilib dalada yashashni boshlaganmiz. Kunda uyga kelib ketib turardim. Qaynatam kirlarini yuvib, oqat-poqatini qilib kech payt ketardik. Ular janjal bo'lgan paytda dalaga qochib ketardik. Bolalarimni olib. Bu arada erim oyog'i kuyib qoldi, gazdan qaynoq suv to'kilib ketdi. Keyin kasal bo'lib qolib, keyin uyga kelishga majbur bo'ldi. Uyda qaradim, doktorga borib yotdi. 10-15 kun sahara borligi uchun tuzalish qiyin bo'ldi oyog'ini. Keyin shu doktorlar iloj boricha qonatmaslikka harakat qilinglar. Bo'lmasa oyoq ketadi dedi. Sahrda qiyin tuzalish dedi. Keyin shu uyda qimillatmay parvarish qilayotganimizga ham qaramasdan qaynatam ichib kelib janjalda davom etdi. Uyda bo'shatishasan deb to'polon qildi. Keyin men ketolmayman, o'g'lingiz kasal, farzandlarim bor, yetim qilolmayman desam, keyin menga baqirib chaqirib so'kib mashina qilardi. Ursa ham so'kinsa ham ketmaslikka harakat qildim, sabab erim kasallik tashlab ketolmasdim. Hay yoshligimdan bo'lib keladi. O'sha janjallar qasdan bo'lib ketdi. O'sha janjal. Ha, tashlab ketdi. Undan keyin sog'lig'imdan ayrildim. Shu janjallar qasdan. Xo'p, deb yashadim. Keyin endi men endi o'g'liman, bolasiman, chidadim. Bejanaki chiday olmabdi-da. Shu o'ltiraman dedi.
Üyden çıkıp yetişeceğim kullası dedi. Üyde boşatışacağım dedi. Ha, şunu adım cancel toplanan kılet oldu ki bunu çözkü mahalle komiteye çıkan da bunlar toplanmadı. Bunlar iş bilen oldu. Boşamadı, kelenmadı. Geçen 3-4 gün mü, 5 gün mü ötüldü oldu. Şu bunlar top yiyince şu vakayı buldu. Toktattı ki. 7 Ağustos günü saat 15'lerde Akram Habibullayev oyada turmaydigan darajada mas bo'lib hovliga kirib keladi. Avval o'g'li Ulug'bekni aytib ham, yozib ham bo'lmaydigan so'zlar bilan haqoratlab so'kadi. So'ngra kelini Muyassarxonga tashlanib, uni uydan quvib yuboradi. Oshxonada qilayotgan ovqatini qozoni bilan hovliga uloqtirib yuboradi. Uyni bo'shat qo'ymasanglar, hammangni o'ldiraman. Uy meniki. Xohlasam buzaman, xohlasam yoqib yuboraman deb baqirib oshxonada turgan kerosinni olib, uyning poliga sepa boshlaydi. Og'ir kasal yotgan o'g'li Ulug'bek jon holatda otasining qo'liga yopishadi. Otajon, yoqmang. Tergov harakatlari davomida Bo'z tumani yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'inida yashagan 1988-yilda tug'ilgan fuqaro Habibullayev va Muyassarxon To'rakeldiyevni 2017-yilning 7-avgust kuni soat taxminan 15:30larda yashash xonadonida uy ro'zg'or ishlarini qilayotgan vaqtda uning qaynotasi Habibullayev Akramjon yashash xonadoniga mast holatda kirib kelib, kelini Muyassarxon Habibullayevani ko'rib mazkur xonadondan turmush o'rtog'i hamda 2 voyaga yetmagan farzandlarini olib chiqib ketishni talab qilib, mazkur xonadonda janjal qilishni boshlagan. Mazkur janjal natijasida Habibullayev Akramjon o'g'li Habibullayev Ulug'bek yotgan xonadonga kirib, o'g'li Ulug'bek Habibullayevning 2 oyog'i issiq suv natijasida kuyganligiga qaramasdan u bilan janjallashib, yashash xonadonida mavjud bo'lgan yoqilg'i olib chiqib, Ulug'bek Habibullayev yotgan xonadonning pol qismiga to'kib, ularning turmush o'rtog'i hamda voyaga yetmagan 2 farzandi bilan chiqib ketishligini talab qilib, chiqib ketishmasa mazkur xonani yoqib yuborishligini aytgandan so'ng o'g'li Habibullayev Ulug'bek otasini mazkur harakatlarini to'xtatish maqsadida otasidan uzr so'rab yashash xonadonidan chiqib ketishligini aytayotgan vaqtda otasi Habibullayev Akramjon Ulug'bek Habibullayevni turli joylariga urib do'pposlab turgan vaqtda Habibullayev Ulug'bekning turmush o'rtog'i Habibullayev va Muyassarxon qaynotasini ajratish maqsadida mazkur xonaga kirganida turmush o'rtog'i qaynotasi tomonidan kaltaklanayotganligini ko'rib, ularni ajratish maqsadida o'zi bilan birga olib kirgan ketmonchi yordamida qaynotasi Habibullayev Akramjonni bosh qismiga 1 marotaba urib, turmush o'rtog'ini ajratib olib, mahallaga olib chiqib, yashash xonadonda kiyimlar qolib ketganligini unga ma'lum qilib, yashash xonadonga qaytib kirib, qaynotasi Habibullayev Akramjon yotgan xonani gugurt yordamida yoqib yuborib, voqea joydan ketib yuborgan. Ha, jahl kelsa aql ketar deganlardek, aqlni jilovlay olmaslik aslo jazodan ozod qilishga asos bo'la olmaydi. Inson joniga qasd qilish esa eng og'ir gunoh hisoblanadi. Qonunga chap berib, jinoyat izlarini yo'q qilishga urinishlar hamma zamonlarda bo'lgan. Muyassarxon Habibullayeva ham jahl ustida qilib qo'ygan qotillik jinoyatini yashirish uchun qo'liga gugurt oladi. Uyiga o't qo'yib, kasal yotgan turmush o'rtog'i Ulug'bek Habibullayevni voqea joyidan olib ketadi.
Habibullayevani aybi dastlabki tergov harakatlari davomida uni o'z aybiga iqror bo'lib bergan ko'rsatmalaridan tashqari jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlari, ish bo'yicha o'tkazilgan ekspertizalar xulosalari, ayblanuvchining ko'rsatuvlarini voqea sodir bo'lgan joyda tekshirish va boshqa tergov harakatlari davomida to'plangan dalillar, olingan ashyoviy dalillar bilan to'la o'z isbotini topib, unga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi B-J bandlari bilan ayblov e'lon qilinib, jinoyat ishi ayblov xulosasi bilan jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyati sudiga yuborildi. Shuningdek, tergov harakatlari davomida mazkur jinoyatning kelib chiqish sabablari o'rganilganida, xonadon boshlig'i Habibullayev Akramjon muntazam ravishda spirtli ichimlik iste'mol qilib, oila a'zolari, ya'ni o'zi bilan birga yashab kelgan o'g'li Habibullayev Ulug'bek hamda kelin Habibullayev Muassarxon bilan doimiy ravishda janjallashib kelganligi, ularning uydan chiqib ketishlarini talab qilganligi, ushbu oilaviy mojarolar doimiy ravishda davom etib kelgan bo'lsa-da, Bo'z tumani yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'ini raisi hamda mas'ul xodimlari hamda mahalla faollari ushbu holatga befarqlik bilan munosabatda bo'lganliklari, ushbu muammoni bartaraf etish choralari o'z vaqtida ko'rilmaganligi, xonadon janjalkash oila sifatida ro'yxatga olinmaganligi oqibatida mazkur o'tog'i jinoyat sodir etilishiga shart-sharoit yaratilganligi aniqlandi. Tergov harakatlari davomida Bo'z tumani yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'ini raisi Mamatqulovning harakatlariga ham qonuniy baho berildi. Shuningdek, kelgusida hududda shu kabi jinoyatlar sodir etilishi oldini olish maqsadida tegishli vakolatli organlarga ta'minnomalar kiritildi. Ayol. Ayolni bejizga gulga qiyoslashmaydi. Shoirlar ularga atab she'r bitadi. Hofizlar qo'shiq aytadi. Musavvirlar esa go'zal siymoni tasvirlashdan charchamaydi. Ammo ba'zan ana shu ta'rifi tillarda doston bo'lgan ayollarning nojo'yi qiliqlarini, jinoyatga qo'l urganini, hatto bo'zlik Muassarxon Habibullayevga o'xshaganlarni esa qaynotasini o'ldirib, yoqib yuborganini ko'rib, nahotki shu ham ayollar qavmidan bo'lsa deb yoqa ushlaysiz. Inson bolasi jinsidan qat'i nazar yaxshi fazilatlarni namoyish etishi, solih amallarni o'zlashtirishi hamma jamiyatda ardoqli shaxsga aylanishi uchun birinchi galda ta'lim va tarbiya topgan, o'qigan bo'lishi kerak. Afsuski, Bo'z tuman hokimiyati, mahalla faollari, profilaktika nazirlari uzoq yillardan buyon urkaltak, surkaltak bilan yashab kelayotgan Habibullayevlar oilasi bilan jiddiyroq shug'ullanishganida, madaniy, ma'rifiy suhbatlar qilganida, ichkilikka rojo qo'ygan Akram otani to'g'ri yo'lga boshlaganida bu mudhish jinoyatni oldi olinarmidi? Yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Habibullayev va Muyassarxonni qo'l urgan jinoyati haqida gapirish biz xotin-qizlar uchun juda ham katta sharmandalik desek ham bo'ladi. Bundan xulosa qilgan holatda butun faol xotin-qizlarimizni oyoqqa turg'izdi. Biz e'tibor bermaydigan, chekka joylarda yashaydigan, eng chekka hududlarimizdagi e'tiborimizdan chetda qolgan ayollarimizni birma-bir o'rganib, ularni yakka tartibdagi tadbirlarimizga, umumiy holatdagi tadbirlarimizga taklif etib, psixologlarni jalb qilgan holatda, huquqshunoslarimizni jalb qilgan holatda jamoaking jamoatchilik bilan ish olib boryapmiz. Habibullayev va Muyassarxonni oilasi bilan bugungi kunda alohida mahallani maslahatchisi, uni 2 farzand o'qiyotgan 24 maktabni ma'naviy ma'rifat ishlari bo'yicha o'rinbosarlari murabbiy etib biriktirilgan bu oiladan xabar olib turibmiz. Lekin bu jinoyat haqida gapirish men o'zbek ayoli sifatida men uchun juda ham og'ir deb bilaman. Bu umuman takrorlanmasligi kerak. Buning uchun biz Prezidentimiz aytganidek sadoqat bilan ishlashimiz, fidoilik bilan mehnat qilishimiz, har bir ayolni o'z hayotidan rozi bo'lib yashashlari uchun sidqi dildan farmon ijrosini ta'minlashimiz zarur deb bilaman. Burundan oilada janjal bo'lib, Akram aka Shodmon opani bilan janjallashib, Shodmon opa turmush o'rtog'i Qozog'istonga ketib qo'ygan asli oilani.
Ha, ajrashib ketib qolgan. Endi akamiz esa o'zicha ichib, nima qilib, siqilib, nima bu asabiylashib turardi. 28-chi kirgan kuni kirganimda ham Ulug'bekga uchrashganman. Ulug'bek, "Opa, hijolat bo'lmaymiz, amakilarimiz yarashtirib qo'ydi. Yaxshi yashayapmiz" degan gaplarni qilgan edi. Biz chiqib ketdik, tez-tez xabar olib turardi. Lekin Miyasarg'on ashi oilasida bo'lgan janjallarni hech ham birovga bildirmagan. Bu mahallani shaniga yaxshi bo'lgan yo'q. Biz mahalla fuqarolar yig'ini ham biz ham ali mas'uliyatsizlik bo'lib qolganimiz, ichki e'tiborsizlik bo'lib qolganimiz uchun shu jinoyat bo'ldi. Ashi uyda onasini bo'lmaganligi, qaynonasini bo'lmaganligi, bir mehr topmaganligi, shu kelin bo'lib kelgan ayolda ham mehr topmaganligi, turmush o'rtog'i tomonlama, qaynatasi tomonlama mehr topmaganligi sabab bo'lishi ham mumkin deb o'ylayman. Har bir holatni tahlil qiladigan bo'lsak, uni albatta oldini olish mumkin bu kabi jinoyatlarda. Ya'ni o'sha holat, muammolar, vaziyat vujudga kelgan vaqtda mahalla fuqarolar yig'ini bilan hamkorlikda o'shani o'sha darajagacha borib yetmasdan tushuntirib, bir-biriga haligi bir-biriga nisbatan hurmat, masalan, mahalla qorilarini jalb etgan holda diniy dunyoviy tomondan tushuntirilsa, o'sha narsa vaqtida oldini olib qolish imkoniyati paydo bo'ladi. Hozirda mana o'sha holatlar aytilgan muddatga yetib borishi, mana sharoitlar yaratilgan, mashinalar berildi. Shuni oldini olish uchun har bir alif xonadon-xonadon yurib turib, ularga kerak bo'lsa tashrif qog'ozlarimizni yopishtirib chiqyapmiz. Yana ham hali ishni tezlashtirish, bizga fuqaroni kerak bo'lsa telefon raqamini topib qiynalib yurishini oldini olish maqsadida shulargacha amalga oshirilyapti. Xohlagan vaqtda murojaat etish mumkin, xizmat uylarimiz bor, xizmat uylarida yashayapmiz. Xohlagan vaqtda telefon qilsa, biz xalq xizmatidamiz, har doim yetib boramiz, muammoli vaziyatni o'z vaqtida joyida hal qilamiz, o'rganamiz. Bundan tashqari mana har bir aniqlangan, endalik vujudga kelayotgan muammolar, oilalarda turli muammolar bor. O'shalarda har bir mahalla keng jamoatchi bilan hamkorlikda o'rganib chiqib, ularda tegishli tashkilotlarga yo'naltiryapmiz uni. Bu albatta o'zining natijasini beradi. Har bir narsani bir sababi bo'ladi. Buni avvalroq qilish imkoniyati bo'lganda men u holatni o'zim o'rganganman. Birinchidan o'sha hududiy profilaktika inspektori ushbu manzilga yangi o'tgan bo'lgan hududda mana bizda kriminogen vaziyatni qamrab olish degan tushuncha bor. Kriminogen vaziyatni hali to'liq qamrab olmagan, hali qaysidir insonni biz oqlash niyatimiz yo'q. Lekin bizning ishda shunaqaki, qanchalik hali hududda profilaktika inspektor ko'proq muddatda ishlagan sari kriminogen vaziyatni tahlil qilish, qaysi oilada janjal kelib chiqishi mumkin, qaysi oilada muammoli vaziyatlar bor degan narsani bilish osonroq bo'ladi. O'shaning uchun shu ma'noda oldini olish mumkin edi. Faqat hududiy profilaktika inspektori u yerda yangilik bo'lgan, hali tegishli ma'lumotlar unga yetib kelmagan o'z vaqtida. Shuning uchun sabab bo'lgan. Bir rivoyatda aytishlaricha, kunlarning birida hayotining ko'p past balandini ko'rgan keksa donishmanddan bu yorug' dunyoga kelib, nimani topib, nimani yo'qotganligini so'rashibdi. Donishmand uzoq o'yga tolib javob beribdi. Hayotda ko'p narsani ko'rdim. Ya'ni behisob mol-u davlat, qator yoru jo'ralar. Lekin barchasini payt kelib birin-ketin yo'qotdim. Ammo aminmanki, agar yana mehnat qilsam, hammasiga qayta erishishim mumkin. Biroq dunyoga kelib bir bebaho xazinani yo'qotganimdan ming pushaymondaman. Bu behuda sarflangan vaqt, qaytarib bo'lmas umr deya oh chekkan ekan. Bo'zlik Miyasarxon Habibullayeva ham ertasini o'ylamay, qaltis qadam tashlab gulday umrini sovuq panjaralar ortida o'tkazishga mahkum bo'ldi. Afsus. Ming afsus. Jinoyatlar bo'yicha Andijon viloyatining hukmiga muvofiq Habibullayev Miyasarxon Turakeldiyevni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasining 1-qismidan aybli deb topilib, unga shu moddaning shu qismi bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasi qo'llanilib, 6 yil muddatiga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilandi. Sudlanuvchiga jazo tayinlashda uning ayol kishi ekanligi, muqaddam sudlanmaganligi,
jinoyatdan sodir etilishiga jabrlanuvchining ham qonunga zid xatti-harakatlari ham sabab bo'lganligi e'tiborga olinib, bu holatlar jinoyatning ijtimoiy xavflik darajasi jiddiy kamaytiruvchi deb topildi va jinoyat kodeksi 57-moddasi qo'llanilishiga asos bo'ldi. Ha, inson bolasining ruhi axloqqa, qalbi hislatga, aqli esa ilmga tobe sanaladi. Agar shu tobelik bo'lmasa, u insonligini unutadi. Insoniyat dunyosida tarbiya va ta'lim g'oyasi ustun. Bu egzak maqsadni o'ziga yuqtirganlarning umri esa mazmunli, hayot yo'li ravon kechadi. Bugungi ko'rsatuvimizda hikoya qilingan Muyassarxon Habibullayevaning qismati ham yuqoridagi fikrimizdan yana bir karra tasdiqlandi. Ogoh bo'l.